Assalomu alaykum rezidentlarim. Xush kelibsizlar yana men quyon xonamga. Xo'p, necha kundan beri, bir 10 kundan beri adashmasam, undan oshiq bo'lmasa, men shu tomonni qochiraman deb gapiryotgandim. Qochirish kerak, qilish kerak, lekin bizning aytganimiz bo'lmaydi. Alloh qachon desa, o'shanda bo'lar ekan. Endi har xil sabablarga ko'ra bir haftaga zoir ketuvdi. Bizning ishimiz hammasi yemga qaratildi. Quyonlar qolib ketdi. O'shani sababli bugun xudo xolasa men ukolni urib chiqishim kerak. Ya'ni gormonni uraman. Boshqa ikkita sexga ham urib chiqishim kerak, lekin o'tni ko'rsatamanmi yo'qmi bilmayman. O'tni ish ko'proq. Chunki ajratib olishim kerak. Qaysi birlarni qochirishim kerakligini. Chunki 18-chi, 19-chi menda ham bu oy tug'im bo'ladi. Juda katta tug'im bo'ladi. Mana bu yoqdan уже boshladik. 6-chida sizlarga oldingi videoda ko'rsatdim hammasini. Natijani o'zingizlar ko'rdinglar. 80% tug'dim. Xo'p, endi sun'iy qilasizmi? Ko'p menga lichka savol tushyapti-da. Borasizmi, xizmatga borasizmi? Albatta biz xizmatga boramiz. Nech pulligini hamma so'rashyapti. Quyonni donasi hozir aytaman 20 ming so'mdan qilib beryapmiz. Buncha qimmat demalaring. Chunki mana xo'p, ko'pchilik ko'ryapti, quyonni qochirish ham o'zi emas. Oson tutmalaring, to'g'ri, biz boramiz, o'zimizdan dori ishlatamiz, o'zimizni vaqtimizni ishlatamiz. Yana bitta narsa, 50 ta quyondan kamiga bormayman. Men vaqtimni ajratmayman. Men yerdan bir so'm ishlayman deb bir kunimni qoldirib 10 so'mdan qolib ketaman. To'g'risi, 50 tadan oshiq quyoninglar bo'lsa, bemalol meni sunniyga chaqirishinglar mumkin. Xo'p. Boshladik unda. Bu yoqdan sekin boshlab, necha minutligini qarab turasizlar. Bu yoqni qilaman, oxirgacha emas, oxirda sameslarim bor. Bu yoqni yarmigacha qilaman. Orasida 5-6 ta tug'maganlar bor. O'shalarni ham urib chiqamiz xudo xolasa. Hop, let's go dedi. Men qizim let's go dedi. Dorini уже tayinlab oldim. Как всегда men bunaqa shpritsda eng osoni nima deydi? Hech kimga ziyon tegmaydigan. Men endi ichkarimda unaqa qilib ketaveraman. Sizlarga birinchisini ko'rsataman. Qatga qilinishini. Bu yoqqa qulog'ining ichiga qaramanglar. Bu hozir yangi podvaldan chiqqan quyonlar. Xo'p, ketdi. Bitta uramiz, bitta solamiz. Bo'ldi. Shu yerda ham menga yoqmayapsan. Mana shu ikkinchisini alishtiramiz xudo xolasa. Hozir. Shu paytda telefonam bo'yapti. Telefonni ololmayman. Boya qilganman sizga. Olmadingiz, endi kech. Ras, bo'ldi. Shunaqa vaqtida telefon anaqa olishmasa, men ham vaqtida olmayman. Chunki men ish qilyapman hozir. Ketdi. Bismillah deb, albatta. To ukol qilib chiqqunimcha sizlarga bir nechta savollarga javob bermoqchiman. Lichkamga yangi quyon boquvchilar yoki yangi quyonga qiziqib qoladigan odamlarda har xil savollar tushadi. Oldingi videolarda, eski videolarimda ko'rsanglar bo'lardi. Lekin kundan kunga qiziqib qoluvchilar ko'paygan sari baribir o'sha savollar takror bo'lib, yana takror o'sha savollarga javob berib o'tmoqchiman. Birinchisi, quyonni 2 xatli davr qancha davom etadi? Quyonning 2 xatli davri 1 oy davom etadi.
Ya'ni 28 kundan to 35 kungacha kitoblarda shunaqa deb yozilgan. Lekin nimaga 28 kun bir xilla tug'adi, nega bir xilla 35 kunda tug'adi? Bu hammasi o'sha quyonga bog'liq. Agar quyonning ichida bolalar ko'p bo'lib qolsa, misol uchun 15 ta 16 ta bolasi rivojlanib qolgan bo'lsa, ular vohliroq tug'ishga moyilligi bor. Agar sal kamroq bo'lsa, u уже sal kechroq rivojlanib tug'adigan quyon. Lekin meni praktikamda bir marta bir yili aynan jazirama issiqda 45 kungacha ham ikki xatli davr davom etdi. Meni praktikamda shunaqasi ham bo'lgan. O'shanga men o'rtacha qancha ikki xatli davr deb so'raganlarga 30 kun deb javob beraman. Ya'ni 28 kunda joyini tayinlab qo'yasizlar, ochib qo'yasizlar raddonni, yo'q qo'yib qo'yasizlarmi raddonni, tayyor o'sha somonni solasizlar, poxoli solasizlar, apilkani solasizlar, u o'zingizga bog'liq. Tayinlab 28-kunni da o'sha qo'yib qo'yib, 30-kunda kutasizlar. 8:49 50 taga yetkazimman-da. 05 dan bo'lsa sag'al adashibman-da. Sag'al adashibman. Mayli, o'zi birinchisini ukol qilmasdan ham qilsa bo'ladi, chunki naryo tomonni men ukol qilmasdan qochirdim hammasi. Allohga shukr, mana 80% tug'di. Nimaga ukol qilmasdan qochirdim? Chunki bu birinchisi. Birinchisini ukol qilmasdan qochirsa bo'lar ekan. Menga ham o'zimga yarasha ustozlarim bor. Ustoz ko'rmaganman deb bo'lmaydi meni ham. O'shanga 50 taga yetkazdik hozir. Tak. Atak 40 ta yetkazishimiz kerak edi. Assalomu alaykum rezidentlarim. Menda bugun отправка. Taksini kutib o'tiribman. Yo'q. Aldavomman. Namanganga ketyapti. Hozir aytaman sizlarga. Qatligi esimdan chiqib ketdi. Xullas, birinchi marta olmayapti u odam menda. Уже ikkinchi marta olyapti, ikkinchi marta bo'g'oz. Bu oy juda ham ko'p bo'g'oz sotdim, juda ham ko'p. Shuni bildimki, odamlar birinchi qochirishda rosa ham qiynalishyapti. Juda ham qiynalishyapti. Qiynalgan holini ko'rib, bo'g'oz qilib sotayim ekan degan o'y keldi. Bu oy bir 50 tacha bo'g'ozni sotdim-da. Bo'g'oz sotdim. O'shanga kichkinagina отправка odam olganlar, o'sha yana bitta 2. Tak, birinchi qoringa bo'g'ozlarni sotib olman. Xo'p, keyingi partiya qachon chiqadi bo'g'ozi? 12-da qochirdim. Kecha 12-da qochirdim. 15 kundan keyin уже 100% garantiyasi bilan bo'g'oz ekan deb palpatsiya qilib sotib olamiz. Nechi pul? Bo'g'ozni 400 mingdan sotib olamiz. Xo'p, ko'rsatib beraman. Xo'p, ikkita ikki xat Namanganga xudo xolisa ketyapti. Taksi ham kelib qoldi. Videoga joyla anaqa qilib bo'ldim, o'sha jo'natib bo'ldim ularga. Joylashtiravering. Mana endi video qilib tashlab qo'ying. Bemalol deganliklar uchun. Bemalol. Sizga ham shunda, menga ham malol kelmaydi inshaalloh. Ochib qo'yaman. Mana shunaqa qilaylik, ana bor ekan. Mana. Opa, assalomu alaykum. Qo'yon men buni xuddi tushunadigan quloqlarini ko'rsatib qo'yin deganlarga. Valla. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Ketyapti Namanganga. Xudo xolasa Allohim barakasini bersin. O'zdan ko'paysin. Xo'p, ketyaptilar Namanganga. Gap sifati bilan ikkita dona sotdim. Nechtadan sotdingiz buncha qimmat deganlarga? Gap sifati bilan 8 ming.
Xudo xolasa 800 ming pul oldim. Ko'pchilik yozishyapti-da, voy muncha qimmat, 400 mingni deb rosani vohmaga tushyapti-da. Birinchidan salkam 5 oy boqib qo'ydim. Salkam yarim yil boqib qo'ydim. Keyin qochirib berdim. 400 ming menimcha vash cho'tki narx deb o'ylayapman. Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Nima deb o'ylayapsizlar? Qimmatmi, arzonmi?